Endi savol berishingiz mumkin. Yuztuvni bundan boshqa yana shakllari bormi o'zi yo'qmi degan savol. Albatta bor. Mana hozir yozib beraman masalaga. Yuztuvni used to be degan shakli ham bor. Va used to have degan shakli bor. Ko'proq ishlatiladiganini beraman sizlarga. Used to be va used to have. Used to degani ardi degani. Used to be degani bo'lardi degani. Bo'lmoq fe'li qo'shilyapti-da. Used to have bu ham kimdadir nimadir bo'lardi. Bo'lardi degan ma'noda. Misol uchun, misollar berib qo'ysang, ustoz, kelin, mana sizlarga misollarni yog'daramiz. Ketma-ket. Ha, o'chib tashing. Xo'p, misollar qaranglar. Misollar. I used to work alone. Men yolg'iz ishlardim oldin. Alone. Keyin odamlar ko'payib ketdi atrofimda desa, I used to work alone. Oldin yolg'iz ishlardim. To be'dan keyin nima qo'yishingiz mumkin? Yoki sifat yoki ot, to'g'rimi? O'zi umumiy qoidamizda yo bir joy ma'nosida kelishi mumkin. Hol. Misol uchun bizga hozir ko'proq sifat bilan ot varianti. I used to be smart. Nima degani? Oldin aqlli bo'lardim. Aqlli edim desam bo'ladi. Hozir nimagadir ko'p narsani esimdan chiqarib qo'yaman. Sifat qo'ysak bo'lar ekan. Yoki de I used to be a doctor. Mana. Oldin shifokor bo'lardim. Ot qo'yishingiz mumkin ekan. Ko'rdinglar? Ikkalovdan mashhur xohlaganingiz satrasida. Used to have bu kimdadir nimadir bo'lardi. Misol uchun I used to have a phone. Nima deyapti? Oldin telefonim bo'lardi. Hozir telefoningiz yo'q degani. Раньше у меня был телефон degani. Tushundinglar? Hozir yo'q. I used to have nima have ya'ni nima aytsangiz bo'ladi? Ko'p do'stlarim ko'p bo'lardi. I used to have a lot of friends. Friends mana. Lekin hozir do'stlarim uncha ko'p emas degan ma'noda. Shu shakllari ham mashhur. Used to be va used to have degan shakllari ham mashhur ekan.